Mana chegaraga yaxshi borib sog' salomat borib kelyapmiz. Xudoga shukur, mana shu akamizga quvvat bersin. Xudo xohlasa mashinalar komfort. Mana biz endi mana har bir bola olib kelishyapti. Qanaqa pretenziya yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarini yozib qo'yadi video tagiga. Sakkiz mingdan chegaraga borib olib kelyapti. Hammasi. Mana bu akamiz ham mana. Qalay borib kelyapsiz, aka?